ربي زدني علما، اللهم صل على سيدنا محمد. كيان Association etmediyiz. Ana o koket doğmadı. Hazır. Allahumma menfa'na. Yok. Allahumma menfa'na. Allahumma menfa'na mes. Allahumma menfa'na bima allemtene. Allahumma menfa'na bima allemtene ve allimna ma yenfa'una. Yenfa'una ve zidni ilmen. وزيدني يوكي زيدنا علما علما ها أقيم ما شقل ديز ما حابلا هانا حرامون حرامون هلا حاجق ما يبتكو حرامون وما غيز إتشيزجي تورت شيزجيري تليز أرقاسنا إتشيزجي تورت مسيز شقمي دي بانا نعمل حرامون حرامون حلا حلا حمزة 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 حدا حدا حبوب حبوب حروب حروب حصير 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 حجران هجران حين حين هلال هلال خوب عين ب خمسة نفرق مام تمام نقا كورسات كانوا بناقا ماس حمزة من مام تا إيشيز دانش قد تلقى من لاميد بو خطا راسم بو راسم خطا أرابون أرابون anne alemun alemun yok toxtayım başlayın arabunda arabun arabun anne alemun alemun usurun usurun ummama ummime ummima عين عمي ما أمي ما أمي ما أمي را أمي را أمي را إمامة إمامة عبرة عبرة عبادة عبادة خب عين ما شقلش تدامي تورين خالق يحشلب chiqmaganda bemalol aytayotganingiz yo'q bir chiqib bir chiqmayapti qiyinchilik bilan chiqyapti ayn Oyisha o'qing haromun haromun halla halla hamzatun hamzatun hadda hadda huburun huburun hububun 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 hurubun hurubun husirun ha bosa hurubun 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 bo'lmasa tilingizni orqaga torting ichingizga tomoq tarafingizga hurubun ha hurubun mashqni yaxshini xo'pmi xo'p husira yo'q husira bo'ldi ichingizga torting husira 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 bir xil bo'ldiku anaqa bilan husira husira bo'yam husira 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 خسيرة ماش قلين حانا خب ما خب
Hicranun, hicranun. Hine, hine. Hilalun. Hine, hine. Hine, hine. Hine. Hilalun. Hilalun, hilalun. Zohi do'qin. Oyisha mashq qilasiz, xo'pmi? Xo'p. Ya yo'q, hali ayn bilan hamza bor, Oyisha o'qing. Ayn bilan hamza. Arabun, arabun. Anna, anna. Alamun, alamun. Usuru, usurun. Ummet, ummer, ummime, ummime. Ummara, ummara. Ummira. Ummira, ummira. İmametun, imametun. İbratun, ibratun. İbadetun, ibadetun. Hoz bir minut. Hop, endi Zohida o'qing anaqani. Ha bilan xani. Haromun, haromun. Boshqacha o'qing. Haromun, haromun. Halla, halla. Hamzatun, hamzatun. Hadda, hadda. Hububun, hububun. Hurubun, hurubun. Husira, husira. Hicranun, hicranun. Hicranun, ra'da mad bor. Hicranun, siz bo'lmaydi. Hicranun. Hicranun, hicranun. Hine, hine. Hilalun, hilalun. Hop. Ayn va hamza. Arabun, arabun. Anne, anne. Alamun, alamun. Usurun, usurun. Ummira, ummama, ummama. Ummima. Ummima. Ummima, ummima. Ummara, ummara. Ummira. Ummira, ummira. İmamatun, imamatun. İbratun, ibratun. Ustoz pastdagi ko'rinmayapti. İbadatun, ibadatun. Xo'p. Nilufar bormi, Zarnigor? Yo'qmi ular? Yo'q, bor ustoz. Nilufar o'qiydimi hozir? Ha. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. O'qing. Haromun, haromun. Halla, halla. Hamzatun, hamzatun. Hadda, hadda. Hububun, hububun. Hurubun, hurubun. Husira, husira. Hicranun, hicranun. Hicranun, hicranun. Hicranun, hine, hine. Hilalun, hilalun. Hop. Zarnigor bormi? Nuqta ayn va hamza. Arabun, arabun. Anna, anna. Alamun, alamun. Alamun, la deb cho'zmang. Alamun, alamun. Alamun, alamun.
Musira, musira. Musurun, usurun, usurun. Ummime, ummime. Ummira, ummira. İmametun, imametun. İbratun, ibratun. İbadetun, ibadetun. Hop. Munisa kirganmi, kirmaganmi? Ha, boya kirdingiz-a. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. O'qing Munisa. Ustoz, men o'qimadim-ku. Zarnigormisiz? Ha. Bo'pti, o'qing Zarnigor. Haromun, haromun. Halla, halla. Hamzatun, hamzatun. Hamzatun, hamzatun, hamzatun. Tomog'ingiz ichingizga tortmasangiz chiqmaydi. Hamzatun, hamzatun. Hadda, hadda. Hububun, hububun. Hurubun, hurubun. Husira, husira. Hijronun, hijronun. Hijronun, hijronun. Hina, hina. Hilalun, hilalun. Hop. Yaxshi. Ayn va hamzani farqi. Arabun, arabun. Anna, anna. Alamun, alamun, alamun. Usira. Ya usurun. Usuru, usuru. Ummima, ummima. Ummira, ummira. Bas, bas. İmamatun. Ya. İmamatun. İmamatun, imamatun. İbratun, ibratun. Yok, ibratun. Birincisi ondan keyin ibratun. İbratun, ibratun. İbadetun. İbadetun, ibadetun. İbadetun bu muydu birincisi? İbadetun, ayn ku. İbadetun, ibadetun. Ayn ne maşıklı? Hop mu? Hop. O'qing, Munisa. Haromun, haromun. Halla. Haromun tomog'ingizdan chiqmayapti. Haromun, haromun. Tomog'ingiz tilingiz orqasini ichingizga torting, tomoq tarafingizga. Haromun, haromun. Halla, halla. Hamzatun, hamzatun. Hatta, hatta. Hububun, hububun. Hurubun, hurubun. Husira, husira. Hicranun, hicranun. Hine, hine. Bunisi hine bo'lmaydi, hine bo'ladi, hine. Hine. Hilalun, hilalun. Arabun, arabun. Anne, anne. Alamun, alamun. Usurun, usurun. Ummime, ummime. Ummira, ummira. İmamatun, imamatun. İbratun, ibratun, ibratun.
İbadetun, ibadetun. Xo'p, endi istilo va istifola harflarini yana bir marta eslab o'tamiz. Huruful isti'la degani isti'la so'zi a'la ko'tarilgan degan a'la so'zidan olingandi. A'la degani ko'tarilgan degani. Baland degani. Ya'ni tilla orqasi tepaga ko'tariladi. Oli baland degan ma'nolarni bildiradi. Isti'la degani til ko'tarilib aytiladigan harflar degan. Til orqasi ko'tarilib aytiladigan harflar. Demek istilo harfleri 7'de. 28'de harften 7'desi istilo, 21'desi istifalı. Ha, sa, da, ta, za, gayn, kaf. Yani şöyle tıllı arkası kurtarılıp etledi. Ha, ha. Ağız yoğam böyledi. Sa, sa, sı, su. Da, bi, bu, ta. Hamasi de tilim orqasini ko'tarib xuddi. Ana yapon tilida ovoz yo'g'on qilib, o qilib gapirishadi-yu. Otoshino deydi masalan, o qilib gapiradi-yu, tilla orqasi ko'tariladi-de. Ko'rsatdim-ku rasmda ham oldingi darsda ko'p marta ko'rsatdim. Xuddi shunaqa tilingiz orqasini ko'tarib, ya'ni ovozingizni qanaqa yo'g'on qilmoqchi bo'lsangiz, qanaqa qilasiz? O'shunaqa holat. Xo'p. Sa, da, ta, za, ga, ka, xi, si, bi, ti, zi, gi, qi, hu, su, du, tu, zu, gu, ku. Şu şekilde etiladi yo'g'on qilib. Ana to't kasrani imas i qilib etgan deyapti. Og'iz yopib o'tirish kerak istilolada. Bularni bilasizlar, o'shanga ko'pana qilmaymiz. Istilo va istifola harflarini shuncha darsdan beri istilo va istifola harflarini farqini o'qidik o'zi, tushuntirdim. O'sha og'iz yopib o'tiradi istilolada. Og'iz shakli dumaloq bo'ladi, a istifolalarda og'iz shakli yoyilgan bo'ladi, keng bo'ladi. Mana 21 ta harf istifola ingichka harflarimiz. Ana undan keyingi mavzu, keyingi darsda men bu istilo harflari va istifola harflari qaysilar, masalan, harf aytaman, istilomi, istifolami shuni shunaqa qilib so'rayman. Ahkamu harfi lam fi lafzil jalal. Lafzi jaloladagi lam harfining hukmi. Xo'p, uzr so'rayman, men chaqirib qolishdi, o'shanga javob berayotdim. Xo'p. Hozir sizlarga rasmda. Demak, lam harfini hozir ko'rsataman rasmini. Biz bugun o'tadigan mavzuimiz lafzul jalal, ya'ni lafzul jalal lafz degani o'zi so'z degani, jalal buyuk degani. Buyuk so'z. Butun dunyodagi bor so'zlarning ichida eng buyugi bu lafzi jalola, ya'ni Alloh so'zi. Allohumma va Alloh so'zi bitta ma'noda. Azgina farqi bor. Alloh degani Alloh o'zini atalgan nomi. Allohumma degani ey Allohim degan ma'noni bildiradi. Chaqiriq, ya'ni Allohni chaqirish. Tushundinglarmi? Endi mana shu lafzi jaloladagi lam harfi haqida gap ketadi mana. Lafzi jaloladagi lam harfi. Ko'rasizlar? Mana lamni doira qo'yganman-ku, o'sha lam. Hozir shu lam haqida gaplashamiz. Tafhim, yo'g'on,
etişimiz mümkün. Yok ki tərqiq, ingiçge etişimiz mümkün. Yoğun digene, mesela lam fathali bu se. Allah, Allah. Uzi lam harfinin üstüde fatha dursa, qanaq oqiymiz? La deb oqiymiz, to'g'rimi? La, la. Lekin Alloh lafzini ichidagi lam o'zini shartlari bor, yo'g'oq shartlari, o'sha shartlarga javob bersa, a deb etmaymiz, nima deb aytar ekanmiz? A deb etmaymiz. Ani nima deb aytamiz? O. O deb aytamiz. O deb aytamiz, la demaymiz, lo deymiz. Masalan, uni shartlari nima? Alloh lafzidan oldin fatha yoki domma kelsa tafhim yo'g'on o'qiymiz. Ya'ni o deb aytamiz. Chunki mana oddiy Alloh deganimda ham nima qo'yibman? A bilan aytaman, to'g'rimi? Demek Alloh so'zidan o'sha lamdan oldin fatha keldi. Alloh o bo'ladi, lo. Allohumma. Allohumma lo bo'ladi. E'tibor berasizlar. Tushunasizlar? Alo. Kimdir tushunmasa savol beringlar. Mana menda pastida misolda qarang. Inna Allaha, Allaha, inna Allaha. Nimaga Allaha deyamiz? Inna Allaha nimaga la deyamiz? La, nimaga la demaymiz? Lam harfi istilo emas-ku, istifola-ku, la bo'lish kerak. Chunki Alloh so'zidan oldin fatha keladi. Mana fatha kelganligi uchun mana shu fatha sababli nima qilamiz? Yo'g'on o qilib aytamiz. Innalloha. Innalloha. Subhanakallohumma lobot. Subhanakallohumma. Nimaga lobot deb o'tdi? Chunki fatha keldi. Fatha keldi, ha? Avval fatha turdi. Endi keyingi misolga qaraymiz. Eng pastdagi misol ko'rinmayaptimi yoki ko'rinmayaptimi? Pastdagi fadlullohi degan so'z. Fadlullohi, fadlullohi, fadlullohi. Nimaga fadlullohi lo deymiz? Chunki Alloh so'zidan avval oxiriga harakat bo'lib damma kelyapti. Qolullohumma. Qolullohumma. Tushunarlimi? Bu yerda ham mana qolullohumma de Allohumma so'zidan oldin domma, ya'ni lam harfidan oldingi harakat domma bo'libdi. Shuning uchun lam harfimizni tafhim yo'g'on lo qilib aytamiz. Endi ingichkasini ham o'rganamiz. Agar lafzi jalola Alloh yoki Allohumma so'zlari dan oldin bi masalan mabda bi turibdi, kasra keldi. B harfida kasra turibdi. Kasra kelsa la deb aytamiz. La deb aytamiz, lo deb aytmaymiz. Masalan billahi. Billahi. Xo'p, men bu Allohummani hozir o'qimay turamiz, chunki kasrasi yo'q. Fi amanillahi. Fi amanillahi. Amanillahi la bo'ladi, lo emas. Yoki mana Allohumma so'zidan oldin ham kasra keldi. Qulillohumma la bo'ladi. Qulillohumma. Qulillohumma. Qulil, qulil kasra bor. O'shaning uchun qulillohumma bo'ladi.
Endi mana shu misollarni o'zingiz o'qiysizlar. Ustoz, agar Alloh so'zidan oldin sukun kelsa nima deb o'qiladi? U sukunni ulash uchun baribir mana bitta harakatsiz alif turibdi-yu. Agar sukun bo'lsa, to'xtaladigan bo'lsa, ulab bo'lmaydigan bo'lsa, Alloh deb boshlanadi. Lekin mana bu alif vaslali alif bo'lganligi uchun sukunli harf kelsa ham uni o'zini sharti bor. Masalan, man so'zi bo'lsa, o'sha sukunni oldingi harakat nima harakatligiga qarab, masalan, fatha bo'lsa, kasra qo'yib o'qiymiz. So'zlarni qo'shib o'qishi ham o'zini qoidasi bor-da, u alohida tema. Lekin vaslali alifdan oldin vaslali alif o'zidan oldingi va o'zidan keyingi so'zi ulaydigan alif. Agar o'zidan oldingi so'z ulanmaydigan bo'lsa, unda Alloh deb boshlanadi fatha qo'yib. Agar ulanadigan bo'lsa, uni o'zini ulashi qonun qoidasi bor. O'sha qoidaga qarab ulanadi. Uni keyinroq o'tiladi u tema. Tushundingizmi? Ha, ustoz, tushundim. Masalan, men bittigi qulillahumma deb o'qigan joyimizda qul so'zi o'zi kasrali. Lekin buni ulayotganimiz uchun men bir vaslali alif bilan kasra qo'yib ulayamiz. Qulillahumma. Ko'pincha sukunli so'zlar kasra qo'yib ulanadi, lekin har doim emas, unaqa ulanmasligi ham mumkin, o'zini qoidasi bor. Sizlar harakatiga qaraysizlar hozirgi holatda, bugungi tema bo'yicha harakatiga qarab ulab o'qiysizlar. Shuni bilsanglar bo'ldi. Bugun o'qiysizlar hozir. Kim birinchi o'qiydi? Misollarni kim birinchi o'qiydi? Zohida o'qing. İnna Allaha. İnna Allaha. Subhanaka Allahumma. Allah da etmeyimiz. Subhanaka Allahumma. Subhanaka Allahumma. Ulab o'qiymiz. Subhanaka Allahumma. Pastigim sonu. Fadlullahi. Fadlullahi. Qalullahumma. Bu bo'lmasin, birinchi lam ingichka. Qalullahumma. Keyingi misol. Fi amanillahi. Keyingisi. Qulillahumma. Nilufar o'qing. Subhanakallahumma. Kings. Fadlullahi. Kings. Qalullahumma. Kings.
في أمان في أمان في أمان الله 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 آخر مثال قل الله قل الله قل اللهم قل اللهم كينج أخوك هاز كم أخد نفا زر نجار أخي إن الله إن الله إن الله سبحانك اللهم فضل الله فضل الله قالوا الله هم قالوا اللهم قالوا اللهم أنا بشرح التوقيت قالوا اللهم قالوا لو دمي لو بومي أسمع قالوا ديجي لام أدي لدي يغايت ميمزونا قالوا اللهم فقط الله و اللهم سوزلر ديجي لام يغان قل شرور قل قيتارين قالوا الله قالوا اللهم قالوا الله يمس قالوا اللهم قالوا اللهم كين يمس في أمان الله في أمان الله في أمان الله كين يمسون قل الله قل اللهم لا بومي ده لا بولد بطين يش كبرد كسر بوجن ها قل اللهم ها شو نقول بولد محسن أوقي إن الله بولد لا بوميد إن الله لا بوات إنش كمان إن الله لا بوس روسية كيرينش روس تلدي كلا ده كيوس إن الله إن الله نطري توسس هاي تاري إن الله فقط او قوار من ده إن الله بمس ده إن الله بس خب ما سبحانك اللهم ها بمس سبحانك بميده سبحانك اللهم سبحانك اللهم أجرت إتميمز بالتقل بيتامز سبحانك اللهم سبحانك اللهم كين مسالوك كين مسالوك قالوا اللهم فضل الله نوقما ديزو فضل الله كين يسن قالوا اللهم ما قالوا اللهم كين يمسن في أمان الله خطأ في أمان الله شنا قبولت كينجس قل اللهم شنا قبولت يخشى أي شوقي
İnnallâhe. Kengisi. Sübhâneke Allahümme. Kengisi. Fadlullâhi. Kengisi. Kallullâhümme. Tarkın, ingiçke. Kengisi, o şey ingiçke yanımı sonra. Fî menillâhi. Fî amânillâhi. Fî amânillâhi. Kulillâhumme. Hop. Hoz kim okudu? Ayşe. Munisa'nın geldi geldi mi? Munisa bor musunuz, yok musunuz? Ha, ustaz, tamam. Okuyun. İnna Allahumma. Yok, inna Allahe. Ha, inna Allahe. Sübhaneke Allahumma. Kengisi. Ha, fadlullahi. Kengisi. Ha, Kalullahumma. Kalullahumma. Kengisi. Fi. İngilizce okuyorsunuz. Fi ama. Nillahi. Fi ama nillahi. Kulillahi. Kulillahumma. Kulillahumma. Hop. Mana şu. Endi kitob ochamiz. Uyga hozirgi guruhga tashab qo'ydim mana shu misollarni guruhdan o'qiysizlar va kitobdagi misollarni ham o'qiymiz hozir. U rasmdigini ham o'qib berasizlar va kitobdigini ham o'qiysizlar. Xo'pmi? Masalan, eshitdinglarmi ham rasmdigini ham kitobdigini o'qiysizlar. Alo. Ha, eşitik. Birinci misalla okuyunuz. Yahkumullahu. Bu da lafz-ı celale, Allah sözü, büyük söz. Tafhim okuluvattı mı, tarqiq mı? Bunu bilişçün, lafz-ı celale'den olduğunda hareketi karayımız. Nema hareket durdu? Domma bo'lsa, tafhim bo'ladimi, tarqiqmi? Yo'g'on bo'ladimi, ingichkami? Yo'g'on. Yo'g'on bo'ladi. Yo'g'on. Yo'g'on bo'ladi. Yo'g'on degani nima degan ekan? Tafhim. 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 Yahkumullohu. Qaytarib chiqamiz hammamiz. Boshlaylar Zohida. Yahkumullohumma. Allohumma mas bu yahkumullohu. Yahkumullohu. Ha, Nilufar. Hala endi Zohidadan boshladik-ku. Zohida boshqatdan o'qing. Yahkumulloh. Yahkumullohu deb aytdi. Yahkumullohu. Nilufar o'qing. Yahkumullahu. Zarniga. Yahkumullahu. Muhsina. Yahkumullahu. Yahkumullahu. Qaytaring. Yahkumullahu. Oyisha. Yahkumullahu. Yaxshi, Munisa.
Yahkumullahu. Keyingi misol. Ey, Munisa ham o'qidi-ku. Keyingisi Sami'allahu. Sami'allahu. Bu da tafhim bo'ldimi, tarqifmi? Tafhim. Tafhim bo'ldi. Zohid o'qing. Sami'allahu. Yaxshi, Nilufar o'qing. Sami'allahu. Zarnigor. Sami'allahu. Muhsina. Muhsina. Sami'allahu. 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 La demi, la bo'lsa. Sami'allahu. Sami'allahu. Oyşe. Sami'allahu. Yaxşı, Munisa. Sami'allahu. Keyingi misol. Sha'allahu. Sha'allahu. Zohida o'qiysizmi? Nima qilasizlar? Nega vaqtida o'qimayapsizlar? O'qimadingiz-ku. Sha'allahu. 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 Xo'p, Nilufar. Sha'allahu. Zarnigor. Sha'allahu. Muhsina. Sha'allahu. Oyisha. Oyisha. Sha'allahu. Ustoz opam o'qimadilar. O'qinglar, kim o'qish kerak? Muhsina dedim-ku, o'qimadingizmi? Nimaga o'qimadingiz? O'qing, Muhsina. Alo. Munisa o'qing. Sha'allohu. Keyingi misol. Demak, bu yerda sha'allohu da Munisa. Tafhim bo'ldimi yoki tarqiqmi? Tarqiqmi? Tarqiq nima degani? Tarqiq ingichka degani-ku. Bu yerda ingichka bo'ldi. Tafhim bo'ldi. Tafhim, yo'g'on, tafhim. Keyingi misol. Lillahi. Lillahi. Zohida, siz o'qidingiz hozir. Ustoz. Nilufar o'qing. Lillahi. La bo'ladi. Endi bu yerda tarqiq ingichka o'qiladi. Lillahi. Lillahi. Muhsina. Zanikob. Xo'p, kimga gali bo'lsa o'qiringlar. Lillahi. Muhsina. Lillahi. Oyisha. Lillahi. Munisa. Lillahi. Xo'p. Keyingi misol ham tarqiqga. Bismillahi. Bismillahi. Zohida. Zohida. Bismillahi. Nilufar. Bismillahi. Zarnigor.
Muhsine. Bismillahi. Ayşe. Bismillahi. Munise. Bismillahi. Yaxşı. İndi kengisi, oxirgi misol. Lam. Lam yah lam yaftahillahu. Zohide. Lam yaftahillahu. Yana qaytaramiz. Lam yaftahillahu. Haga e'tibor bering. Lam yaftahillahu. Nilufar. Lam yaftahillahu. Lam yaftahillahu. Bu zarni yormidi? Ha shekilli. Muhsina. Lam yaftahillahu. Oyisha. Lam yaftahillahu. Munisa. Lam yaftahillahu. Lam yaftahillahu. Ha. Tomog'dan chiqsin, tomog'ingdan ichiga tortding. Lam yaftahillahu. Demek kitobdagi misollarni o'qiysizlar. 1 2 3 4 5 6 ta misol va rasmda doskada yozib tushuntirganimdagi misollarni ham hammasini xullas bugun sinfda o'qiganimizni o'zingizlar menga keyingi dars o'qib berasizlar. Yo'g'on va ingichka talaffuz qilinishi lafzi jalolani juda ham muhim mavzu bu. O'shanga diqqat bilan 30 marta takrorlab o'qinglar misollarni. Xo'pmi? Kimda savol? Kimda savol bor? Keyingi dars so'rayman, tafhim nima degani, tarqiq nima degani, qachon tafhim bo'ladi, qachon tarqiq bo'ladi? O'qigan misolingizdan so'rayman. Xo'pmi? Aha. Savollar yo'q bo'lsa, keyingi dars ko'rishamiz. Yo'qmi savollar? Yo'q. Unda chorshanba kuni ko'rishguncha assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.